Ishdan haydalganiga norozi bo'lgan Xo'jaylilik o'qituvchilar dushanba kuni Nukusga borib, Qoraqalpog'iston xalq ta'limi vazirligi binosi oldida to'planishgan. Bu vaqtda norozilar safida bo'lgan O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq ta'limi a'lochisi Parvoz Yahyoyeva ozodlikka ma'lum qildi. Yahyoyevaning aytishicha, u nohaq ishdan haydalgan qizi Nulufar Navro'zboyeva huquqlarini talab qilib, norozilar safiga qo'shilgan. 15 kuni Qoraqalpog'iston Respublikasi xalq ta'limi vazirligidan 20 odam bordi. Xotin-qiz bordi. Xo'jayli shahridagi aqli zaif bolalar uchun ixtisoslashtirilgan maxsus internatda 35 yildan buyon ishlayotgan Parvoz Yahyoyevaga ko'ra, uning 21 nafar hamkasbi nohaq ishdan bo'shatilgan. 15 yil ustozga ega, eng kam degani 5 yil 6 yil ustozga ega xotin-qizlarda tajribaga ega, biroq o'rta ma'lumotlarda endi O'zbekiston Respublikasi prezidentining qarori borda kollejni tikirgan o'rta ma'lumotli qo'shnilar ish bilan ta'minlansin degan yer borda. Prezidentimizning. Ular o'rta maxsusku kollejni tikirgan odamlar, pedagogik uchinchi tikirgan odamlarda. Masalan, bular ishsiz qolib ketyapti. 21 xotin-qizni ishdan chiqarganiga u qayerga boradi ish so'rab. Shuning uchun biz vazirlikka da bordik. Telefon orqali ko'p yerimizni gaplashyapmiz. Ishdan haydalgan o'qituvchilardan birining ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda aytishchi, ularni aldov yo'li bilan ishdan olishgan. Direktor bizga vazirlikning qaysidir qarorini ko'rsatib, shu bilan tanishdim deb imzo qo'yib bering deyishdi. Biz hech narsani o'qimasdan u qog'ozga qo'l qo'ydik. Keyin bilsak, hammamizni aldashgan ekan. Bu ishdan bo'shash arizasi ekan, deya iddao qiladi o'qituvchi ayol. Internatning 21 nafar o'qituvchisi 12 fevral kuni ishdan olingan. Internat rahbarlari bu o'qituvchilarga ularning ma'lumoti oliy bo'lmagani sabab ishdan bo'shatilganini bildirgan. 15 fevral kuni norozilik bildirib Nukusga borgan o'qituvchi ayollarni Qoraqalpog'iston xalq ta'limi vaziri Kadirbay Bekturdiyevning o'zi shaxsan qabul qilib, ularni o'z o'rniga qayta tiklashga va'da bergan. Vazirlik rasmiysi Darminbek Imomovning ozodlikka aytishicha, vazir Bekturdiyev Xo'jaylilik o'qituvchilar talabini qondirish bo'yicha qaror bergan. Talabi shishildi, vazirga kirdi. Vazir hozir shu yilning yakuniga qadar may bo'ladi-ku, yakuni endi o'qish yili may bo'ladi. Mayga qaray ularni shartnoma asosida qaytadan ishlatadi. Demak, ular qayta ishga qabul qilinadi. Da, qabul qilinadi. Shartnoma qaytadan shartnoma asosida qaytadan ishga qabul qiladi, biroq may oyigacha, mayning oxirigacha ishlaydi. Biroq maydan keyin vazir shunaqa nima berdi, sizlarning masalangizni ko'rib chiqib, sizlarni ish bilan ta'minlab beraman deb aytdi vazirimizda. Dedi vazirlik rasmiysi Darminbek Imomov. Parvoz Yahyoyevaning ozodlikka aytishicha, ishdan haydalgan 21 o'qituvchi vazir va'dasiga ishonib 16 fevral kuni internatga borishgan, biroq internat direktori Gulnora Mangitnazarova ularni yana haydab solgan. Vazirlik aytdi bizga, ish bilan ta'minlaymiz. Burunga o'rningizda ishlaysizlar hammangiz. Bugun ishga boring, ertaga ishingizni boshlang dedi. Lekin direktor hali ham ruxsat bermayapti meni. Mana bugun 16-si. Biz 16 fevral kuni Gulnora Mangitnazarova bilan bog'lanish maqsadida uning mobil telefoniga 10 yaqin marta qo'ng'iroq qildik, biroq Mangitnazarova telefon go'shagini ko'tarmagani bois undan munosabat olish imkoni bo'lmadi. Xo'jayli shahridagi aqli zaif bolalar uchun ixtisoslashtirilgan 3 sonli maxsus internat 1988 yil tashkil qilingan bo'lib, hozirda bu yerda 200 dan ziyod bola tarbiyalanmoqda.